Ishimizda menimcha bugun kelgan ishlarimizdan bittasi hali do'kon yopiq, tashlab ketishibdi. Menimcha hoynahoy mana shu yamaga tushib, mana shu diskasini qishaytirganiga kelgan. Egasi yo'q hali. Shuni ko'rib chiqamiz. Oxirgi payt mana shular ko'p kelyapti. Yomg'irdan keyin bilsanglar, yo'llarda yamalar ko'payadi. Mayli, nima deymiz endi? Yama, yama. Tak, ko'rishinglar mumkin. Yechib olinib, to'g'rilandi. Tayyor bo'ldi. Tak, qani. Joyi mana. Xatani kraskasi qishaganda kraskasi ko'chib qoldi ozgina. Qishagan holida. Tak, mana. Havoni ushlab turibdi. Shu xizmatimiz